Assalomu alaykum azizlar. Bugun Buxara Smile TV kanali uchun maxsus reportaj. O'sha O'zbekistonning afsonaviy muammosi haqida gaplashamiz. Sizlar bilan Behruz Al-Asfalt. Barcha rivojlanayotgan bir paytda O'zbekiston ham yuksak darajalarda rivojlanmoqda. Biz bundan juda ham xursandmiz. Ammo eng rivojlanayotgan korxonalarimizdan biri GM korxonasiga bugun barcha davlat, xalqlar nomidan o'zimizni qoyilimizni aytmoqchimiz. Barcha GM rahbarlariga, barcha o'zbek xalqining qoyili. Biz yangi sotib olgan mashinamizga yangi balon olishga majbur bo'lsak-da, benzinni eng qimmat narxga qo'ysak-da, yangi sotib olingan salafan mashinamizga $3000-$4000 rasxod qilsak-da, biz GM ga qoyilimizni qo'yganmiz. Basharalariga qarab, basharangizga barchani yantog'i degimiz keladi-yu, lekin bir muammo bizni qiynaydi. Mayli, mashinalar qimmat bo'lsa-da biz rozimiz. Sotib olamiz, chunki boshqa ilojimiz ham yo'q. Lekin barchadan iltimos qilib qolardik, o'zbek yo'llariga oz bo'lsa-da e'tibor berishingizni. Mana hozir ko'rishimiz mumkin. Mana shu yoqda reportajni davom etamiz. Mana shaharning qoq markazida mana shunday yamalarning ko'pligi, bu yamaga bemalol suv quyib, baliq omborini ochib, ichki biznesni rivojlantirsak bo'ladi. Reportajimiz o'z nihoyasiga yetar ekan, bugun Buxoroning ayrim yo'llarini ko'rsatdik. Shunday yo'llarimiz borki, qaragan payt odamning yig'lagisi keladi. Iltimos, shu videoni maksimum tarqating. Prosmotr bo'lish uchun emas, shunchaki tepadagi akalarimizga yetib borib, insof berib shu yo'llarni taxlash uchun-da jonimizga tegib ketdi. Tan bo'ldik mana shu. O'zbegimning uchqur mashinasi bugun